Assalomu alaykum, efirda Toshkent 24 informatsion dasturi. Dastlab xabar va lavhalarning qisqacha mazmuni bilan tanishtirib o'tamiz. Mamlakatimiz mustaqilligining 28 yilligiga bag'ishlab Olmaliq shahrida yangi bino va inshootlar foydalanishga topshirildi. Toshkent shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan brifingda daraxtlarning kesilishi yuzasidan ma'lumot berildi. Farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi tomonidan dori ishlab chiqaruvchi hamda uning savdosi bilan shug'ullanuvchi firma va kompaniyalar vakillari uchun anjuman tashkil etildi. O'zbekiston xalq demokratik partiyasi Toshkent shahar kengashi tomonidan Yunusobod tumanidagi mahallalardan birida aholi bilan uchrashuv o'tkazildi. Zangiota tumanidagi Turkiston qishloq fuqarolari yig'iniga qarashli 20-oilaviy poliklinikada aholi uchun chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik o'tkazildi. Shuningdek, dasturimizdan xorij xabarlari va sport yangiliklari o'rin olgan. Yurtimizda ayyom shukuhi davom etmoqda. Bayram kunlari mamlakatimiz mustaqilligining 28 yilligiga bag'ishlab ko'plab yangi bino va inshootlar, ishlab chiqarish korxonalari hamda o'quv muassasalari foydalanishga topshirildi. Muxbirimiz mavzuni Olmaliq shahridagi ana shunday bunyodkorlik ishlari misolida davom ettiradi. Mamlakatimiz mustaqilligining 28 yilligi bayrami Olmaliq shahridagi 18-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi ahli uchun ikki karra quvonchli bayram bo'ldi. Boisi ushbu ta'lim muassasasi to'liq qayta ta'mirlanib, yangi qiyofada yangi o'quv yilini qarshi olmoqda. Maktabimiz quvvati 1020 nafarni tashkil etadi. Hozirgi 2019 va 2020 yilda o'quvchi soni 2324 nafarni tashkil etadi. Bu degani sifati, ta'lim sifati jarayoni, qolaversa ta'lim muassasamizdagi barcha pedagog kadrlarni yuqori salohiyatga ega bo'lganligida dalolat beradi. Maktabning fasad qismi, maktabimizning sinfxonalarining pol qismi, sinfxonalarning barcha maktabdagi issiqlik tizimi, eshik va romlar to'liq almashtirildi. O'quvchilarimizga alohida sharoit yaratildi. Bu endi bizga yana ham mas'uliyat yuklaydi. Maktabni ta'mirlash ishlariga davlat investitsiya dasturi hamda qo'shimcha mablag'lar hisobidan 4 milliard 704 million so'm sarflandi. 60 ta xona, bitta sport zali, bitta faollar zali va bitta oshxona mavjud bo'lgan ushbu maktab 1974 yilda bunyod etilgan va hozirga qadar faqat kosmetik ta'mirlash bilan kifoyalangan. To'liq ta'mirlash ishlaridan bu yerda ertalabdan kechgacha vaqtini o'tkazadigan fidoiy muallimalar ham xursand. Mana shu maktabda 20 yildan beri ishlayman. 20 yil davomida hayotda birinchi marta maktabimiz bir yangi tushga kirdi. Bu bunaqa yangi sharoitda hali ko'rmagandik. Olmaliq shahrining Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'ini aholisi uchun ham ayni damda qo'shaloq bayram. Mahalla hududida yangi 30 o'rinlik bog'cha qurib, foydalanishga topshirildi. O'zimizni mablag'imizga boshladik, qurilish boshlanish qurilishlarni. Yana yerlarimiz bor, bo'sh yerlarimiz. Yana ham kattaroq qilib, ko'p bolajonlarga xudo xolis xizmat ko'rsatadigan qilib bir namunali bir bog'cha qurishni rejalashtirib turibmiz. Men bugun bog'chani kelib ko'rdim. Juda ham bog'chalari chiroyli, sharoitlari yaxshi, bolalar o'ynaydigan joylari ham chiroyli ekan. Xudo xohlasa, ikkita nevaramni shu yerga olib kelaman. Men Sadiyanaman. Ayim haydan shu bog'chaga olib keladi. Bog'chasi hamma narsasi yaxshi. Bayram arafasida joylarda amalga oshirilayotgan bunday bunyodkorlik ishlari aholi farovonligiga xizmat qilishi shubhasiz. Toshkent shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan brifingda daraxtlarning kesilishi yuzasidan ma'lumot berildi. Unga ko'ra, Toshkent shahrida boshqarma tomonidan 1648 ta murojaat bo'yicha 25603 ta daraxtni kesish masalasi ko'rib chiqilgan. 212 ta holatda 192 ta daraxt noqonuniy kesilgan va 152 ta daraxt shikastlantirilgan. Tafsilotlar bilan muxbirimiz Nargiza Yusupova tanishtiradi. Uchrashuvda o'simlik dunyosini asrash va undan foydalanishdagi me'yor tushunchalarga rioya qilish hamda bu borada yuzaga kelayotgan ayrim huquqbuzarliklar haqida so'z bordi. Aytilishicha, respublika miqyosida bugungacha jami 2778 ta huquqbuzarlik holati aniqlangan. Bu borada belgilangan jarima 6999.6 million so'm bo'lib, 2299 ta holat bo'yicha 521.6 million so'm jarima undirib olingan. Ma'lumotlarga ko'ra, respublika miqyosida aytadigan bo'lsak, aynan Toshkent shahrida daraxtlarning noqonuniy kesilishi bo'yicha fuqarolarning murojaati kun sayin ortib bormoqda. Brifingda ushbu masalaga e'tibor qaratilib, tegishli tashkilotlar tomonidan savollarga javob berildi. Qarayetlar, luvayetlar, bu zarar qilgan, tana zarar qilganlari ham juda ko'p keng tarqalgan. Bu zarar qilganlarni o'z vaqtida oldini olmasu, yillar davomida daraxtimiz nobud bo'lishiga olib keladi.
Shuni inobatga olib, mavsum davomida hech bo'lmaganda 2 marotaba kurash choralarini olib borishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Chunki bu bitta zararlangan daraxtimiz keyingi sog' daraxtimizga ham zararlashi mumkin. Bu bo'yicha biz ilmiy tadqiqot institutimiz tomonidan qo'llanmada tayyorlangan. Shuningdek, uchrashuvda joriy yil Toshkent shahar ekologiya boshqarmasi tomonidan jami 1648 ta murojaat bo'yicha 25603 ta daraxtni kesish masalasi ko'rib chiqilgani aytildi. Tekshiruvlar natijasida 754 ta holatda 9641 ta daraxtni kesishga ijobiy xulosa berilgan. Bunga sabab esa daraxtlarning quriganligi, zararlangani holatida ekani, yangi inshootlar qurilishi hamda rekonstruksiya ishlarining olib borilayotganidir. Biroq shunga qaramasdan daraxtlarni noqonuniy kesish holatlari son jihatidan oz emas. Xo'sh, bu noxush vaziyatning oldini olish choralari qay darajada ko'rilmoqda? Shu yilning 31 maydan boshlab O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 11 ta moddasi o'zgartirish kiritildi. Bunda belgilangan edi, daraxt va butalarni kesish uchun jarima miqdori hali zarardan tashqari eng kam haqini shu paytgacha 3dan 1 qismi edi. Yana hozir 223 ming bo'ladigan bo'lsa, bu 73 mingga borar edi. Hozirga kelib eng kam ish haqini 5 barobardan 10 barobarga qadar oshirildi. Ayni paytgacha shaharda o'simlik dunyosiga yetkazilgan zararni qoplash maqsadida 2019 yil bahor mavsumida 400 mingdan ziyod eman, kashtan, shumtol va boshqa turdagi daraxtlar ekildi. Shuningdek, 1.9 millionta daraxt xatlovdan o'tkazilib, ularning holati o'rganilgan. Keskin savol-javoblar asosida o'tgan brifingda tabiatni asrashda bevosita aholi ham birdek mas'ul ekani ta'kidlandi. Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi tomonidan dori ishlab chiqaruvchi hamda uning savdosi bilan shug'ullanuvchi firma va kompaniyalar vakillari uchun anjuman tashkil etildi. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti bilan hamkorlikda o'tkazilgan seminarda dori vositalarini tayyorlashda yangi standartlarning joriy etilayotganligi haqida ma'lumotlar berib o'tildi. Prezidentimiz farmoni bilan farmatsevtika sohasida xalqaro standartlarga o'tish vazifasi topshirilgan edi. Ushbu vazifalarni amalga oshirish maqsadida Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bilan hamkorlikda qator ishlar amalga oshirilmoqda. Dori vositalarini ishlab chiqaruvchi mahalliy korxonalar va distributorlar uchun tashkil etilgan 2 kunlik seminar ana shu sa'y-harakatlardan biridir. Zarur ishlab chiqarish amaliyoti va zarur distributorlik amaliyotlarini korxona va tashkilotlarga joriy qilish amaliy yordam berish bo'yicha shu masalalar ochiq oydin muhokama qilinmoqda va bu xalqaro normalar doirasidaligi va bu albatta mahalliy ishlab chiqaruvchi tashkilotlarimizning eksport salohiyatini va mahalliy distributorlarimizning sifatli, bezarar va samarador dori vositalarini aholiga yetkazib berishda katta ahamiyatga ega. GMP xalqaro standarti bu mana prezidentimizning farmoniga asosan 22 yilgacha bosqichma-bosqich mahalliy ishlab chiqaruvchilarimizga o'tishga qaratilgan. Seminarda muvofiqlashtiruvchi organlar farmatsevtika sohasidagi xalqaro talablar to'g'risida batafsil ma'lumot berishdi. Ma'lumot uchun GMP xalqaro sertifikati ishlab chiqaruvchilar va distributorlar uchun 4 yil muddatga beriladi. Bugungi seminar biz ishlab chiqaruvchilar uchun katta ahamiyatga ega. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti vakillari va yurtimizdagi mutasaddilar, biz mahalliy ishlab chiqaruvchilarning jahon miqyosiga chiqishimiz uchun qanday talablarga javob berishimiz kerakligi to'g'risida ma'lumotlar berishmoqda. Albatta, har bir korxona nafaqat import uchun, balki eksport uchun ham mahsulot tayyorlashni istaydi. Buning uchun jahon talablariga javob berishimiz kerak albatta. Ushbu seminarda dunyoning nufuzli ishlab chiqaruvchilari va distributorlari tajribasini o'rgandik. Seminarda ta'kidlanishicha, xalqaro me'yorlar bo'yicha ishlash ishlab chiqaruvchilarning mahsuloti, ya'ni dori vositalarining sifati oshishiga ham olib keladi. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi Toshkent shahar kengashi tomonidan Yunusobod tumanidagi mahallalardan birida aholi bilan uchrashuv o'tkazildi. Hozir shu haqda. Yunusobod tumanidagi Obod yurt mahallasida O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi tuman kengashi vakillari ishtirokida saylovoldi uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda mahalla faollari ishtirok etishdi. Partiya vakillari uchrashuv mobaynida bir qancha masalalarni ko'tardilar. Jumladan, ijtimoiy yordamga muhtoj kishilarga ko'maklashish bo'yicha deputatlar o'zlarining yangi dasturlari bo'yicha aholini tanishtirishdi. Yordamga ehtiyojmand insonlarni aniqlash borasida mahallalar bilan yaqindan hamkorlik qilish bo'yicha muzokaralar yuritildi. Maqsadimiz Xalq demokratik partiyasi saylovoldi dasturi loyihasiga xalqdan fikrlarini bilish. Undan tashqari
сайланган депутатларымыздан ушбу мана өздерин сайланган округларыда мана 5 жыл фаалиятыда кандай муамаларны жайларда хал кылынган бүгүн мухакима кылынаткан ошо аҳоли катламлардан бири мана ногиронлар масаласы ногиронларны уларга берилген имтиёзлар ёки ишсиз жүргөн fuqarolarimizga yoki migratsiya masalalariga to'xtalib o'tdi. Tadbirda yig'ilganlar partiya faollaridan o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga javob olishdi. Uchrashuvda ko'tarilgan asosiy masalalardan biri yoshlarni bandligini ta'minlash borasida qilinishi zarur bo'lgan ishlari bo'yicha ham muzokaralar yuritildi. Mazkur mahallaning asosiy qismini yoshlar tashkil qiladi. Shu maqsadda faollar va deputatlar o'zaro hamkorlik qilish bo'yicha kelishib oldilar. Albatta, barcha bildirilgan fikrlar amalda isbotini topish maqsadida mas'ullarga tegishli topshiriqlar ham berildi. Bizda aloqa bor mahalla bilan, mahallada boshlang'ich partiya tashkilotlari bor. Biz bu masalani doimiy ravishda o'rganib chiqib yaqindan yordam beramiz. Agarda mobodo deputatlar, tuman deputatlari bu masalani joylarda hal qilmasa, shahar kengashi orqali yoki oliy majlis qonunchilik palatasiga ko'tarilib chiqiladi. O'tkazilgan ushbu tadbirning asosiy maqsadi O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasining saylov oldi maqsadi bilan yaqindan tanishtirishdir. Endi bildirilgan fikr mulohazalar yuzasidan amalda ishlar bajarilsa, ko'zlangan maqsadga erishilgan bo'ladi. Zangiota tumanidagi Turkiston qishloq fuqarolari yig'iniga qarashli 20 oilaviy poliklinikada aholi uchun chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik o'tkazildi. Erta tongdan boshlangan tibbiy ko'rik Ittifoq qishlog'idagi Shodlik, Navbahor, Ilg'or, Tarnov kabi 10 ga yaqin mahallalarda istiqomat qilayotgan fuqarolarni o'zi tomon chorladi. Aholiga bepul tibbiy xizmat ko'rsatish bu nafaqat ular orasida tibbiy madaniyatni oshishi, o'z salomatliklariga bo'lgan e'tiborni kuchayishiga va shu bilan birga kasalliklarni erta aniqlash hamda unga davo choralarini topishni kechiktirmaslikka xizmat qiladi. Tibbiy ko'rik davomida fuqarolar nevropatolog, kardiolog, lor, stomatolog, okulist kabi 13 tor doiradagi mutaxassislar ko'rigida bo'lib, o'z salomatliklarini yaxshilash bo'yicha kerakli maslahat va tavsiyalarga ega bo'lishdi. Har bitta fuqaroni tibbiy ko'rikdan o'tkazganlaridan keyin ularga o'zlarining tavsiyalarini berishyapti. Masalan, qaysi birdir bemor erta aniqlangan bo'lsa, u poliklinika sharoitidagi yo uy shifoxona yo ambulatoriya sharoitida davolanishi mumkin bo'ladigan taqdirda qo'liga reseptura dori-darmonlarni yozib berilyapti. Agar shifoxona sharoitida yoki bo'lmasam viloyat miqyosidagi shifoxonalarda davolanish kerak bo'ladigan bo'lsa, ularga yo'llanmalar tashkil etib berilyapti. Barcha qulayliklarga ega bo'lgan ko'chma ambulator mashinalari, laboratoriya, EKG uskunalari tibbiy ko'rik sifatini yanada oshirishga xizmat qildi. Ko'rik davomida asosan ayollar va bolalar, nogironligi bo'lgan fuqarolar, mehnat faxriylari hamda keksalar salomatligiga alohida e'tibor qaratildi. Tibbiy ko'rikda mana hozir bir qancha ko'riklardan o'tib chiqdim. Hozir ko'z kasalligi bo'yicha tibbiyot xodimlari nazoratda olishdi. 3-4 yildan beri 2 xil holatda bezovta bo'lyapti. Uzoq yaqinni ko'rish biroz qiynalish sezilyapti. Shularga to'g'risida hozir tibbiyot xodimlari maslahat berishdi. Kerakli muolajalarni buyurishdi. Shuningdek, ko'rik davomida Zangiota tuman hokimligi tomonidan 2 nafar nogironligi bo'lgan fuqaroga eshitish moslamasi hamda nogironlik aravachasi topshirildi. Shu kuni shifokorlar tibbiy ko'rik bilan birga to'g'ri ovqatlanish, jismoniy faollikning afzal jihatlari, turli zararli moddalarni qabul qilish natijasida yuzaga keladigan yuqumli kasalliklar bo'yicha tushuntirish ishlarini olib borishdi. O'ylaymizki, bu kabi tadbirlar fuqarolarimizning tibbiy savodxonliklarini oshishiga, o'z sog'ligiga bo'lgan e'tiborni yana kuchayishiga xizmat qiladi. Dasturimizni sport xabarlariga oid yangiliklar bilan davom ettiramiz. Yaponiya poytaxti Tokio shahrida dzyudo bo'yicha navbatdagi jahon chempionati yakunlanganidan so'ng sportchilarning yangi reytingi e'lon qilindi. Yangi e'lon qilingan olimpiada reytingida hamyurtimiz Sharofiddin Lutfullayev 60 kg vazn toifasida birinchi o'ringa ko'tarilib oldi. Eslatib o'tamiz, vakilimiz Tokiodagi jahon chempionatida kumush medalini qo'lga kiritgan edi. Bu sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi lavhamiz edi. Voqealar rivojini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.